Hammaga salom, men Sultan Zerfboy, Xorazm viloyati Xonqa tumanidanman. Yoshim 15 da. Men hozir kunga qadar Buildbox dasturida 20 dan ortiq mobil o'yinlar yasaganman. Men hozir Card Dictionary nomli o'yin ustida ishlamoqdaman. Bu o'yinda ham o'yin o'ynab, ingliz tilini o'rganish mumkin. Bu o'yinda mashina toshqinlardan qochib, ochkolar yig'ish kerak bo'ladi. Har bir yig'ilgan ochko uchun yangi inglizcha so'z o'rganish mumkin. Bu oyunun esasından maksat, tengdoshlarim faqat oyun o'ynab vaqtini ketkazmay, u bilan birgalikda ingliz tilini ham o'rganish uchun. Bu oyun hali to'liq tayyor bo'lgani yo'q. Uni shu holatga keltirish uchun 2 kun vaqt ketdi. Oyunni to'liq tayyor qilib, mobil va Windows qurilmalari uchun chiqarib, keyin sizlarga taqdim etaman.